Qo'lingiz ko'taring, duo qilaylik. Bugun g'arib bo'lgan sunnat ahliga. Siz u biz ozodlikda o'ynab yurgan payt qamoqlarda yotgan ummat haqqiga. Qo'lingiz ko'taring, duo qilaylik. Ushbu kun ro'zador bo'lganlar uchun, siz u biz taomni tanlab yegan payt bir burda nonga zor yurganlar uchun, qo'lingiz ko'taring, duo qilaylik. Bizga mehr bergan onalar uchun, siz u biz bolamiz erkalagan payt Shomda qirilayotgan bolalar uchun, qo'lingiz ko'taring, duo qilaylik. Din yo'lida azob tortganlar uchun, siz u biz issiq uyda yonboshlagan payt ko'chada sovuqda qotganlar uchun, qo'lingiz ko'taring, duo qilaylik. Jonini Allohga sotganlar uchun, siz u bizga yer ustida imkonlar bor payt yer ostida imkonsiz yotganlar uchun, qo'lingiz ko'taring, duo qilaylik. Qo'lingiz tushirmang, duo qilaylik. Topaylik duolar qabul paytini. Rahim qilsin bizdek qo'rqoq ummatga. Ochib qo'ysin yana Alloh baytini. Qo'lingiz ko'taring, duo qilaylik. Jonini Allohga sotganlar uchun, siz u bizga yer ustida imkonlar bor payt yer ostida imkonsiz yotganlar uchun,